Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi va boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlari xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida Qirg'iziston Respublikasi hududidan O'zbekistonga gashish giyohvandlik moddasini olib o'tishga urinish holati aniqlandi. Ma'lum bo'lishicha Qorasuv shahrida yashovchi ayol beliga qariyb 2 kilogram giyohvandlik moddasini bog'lab respublikamiz hududiga olib o'tmoqchi bo'lgan. Muxbirimiz Gulzira Rustamova tafsilotlar bilan. Chegara hududdan o'tayotgan ayol ko'zdan kechirilganda uning beliga bog'langan 1 kilogram 9 gram gashish giyohvandlik vositasi borligi aniqlandi. Qirg'iziston Respublikasidan O'zbekiston Respublikasiga o'tib ketayotgan fuqarolar ichida Qorasuv shahrida yashovchi fuqaro ayol e'tiborni tortadi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi jinoyat qidiruv bosh boshqarmasi, Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi va boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlarning xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida aniqlangan holat bo'yicha hozirda dastlabki surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Navbatdagi holatda ham Opoq yo'llari o'zgalarning sog'lig'iga ta'sir qiluvchi vositalar bilan oila tebratayotganlar qo'lga olindi. Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi jinoyat qidiruv boshqarmasi giyohvandlik vositalari bilan qonunga xilof ravishda muomala qilishga qarshi kurash bo'limi xodimlari tomonidan tezkor tadbirda Andijon shahar hududida joylashgan dorixonaning oldida o'zini shubhali tutgan ayol ko'zdan kechirilganda uning sumkasida kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari borligi aniqlangan. Ayollar aqli, idroki, sabri bilan bugungi kunda rahbar, tadbirkor jamiyatning muhim shaxsi, farzandlarga go'zal tarbiya beruvchi inson sifatida o'ringa ega bo'lsa, lekin pul topishning bu yo'lini tanlagan ayollarni esa bunda izohlab bo'lmaydi. Xodimlar yana bir hududda olib borgan tezkor tadbirlarda oq Nexia 3 rusumli avtomashina Xo'jaobod tumani hududida joylashgan avtomobil bozori yaqinida ko'zdan kechirilganda avtomashina orqa o'rindig'idagi qopdan jami 55 million so'mlik kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari borligi aniqlandi. Bu ishni shahrixonlik erkak fuqaro amalga oshirgan. Bu ishlar qonunga xilof, insonlar hayotiga xavf tug'diruvchi faoliyatga qaramay, ayol va erkak pul topishning bu g'araz yo'lini tanlagan. Huquq muhofaza qiluvchi organlari xodimlari tomonidan aniqlangan holatlar bo'yicha surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Gulzira Rustamova, Nasibilla Turjonov, Zamon informatsion dasturi.